Aka, Ha? E tur yo'qar, romantikani belga tepma. Abadokkalla. Adasi! Ha, Fotima, Zuhra yana adashtirdim. Ey, men ishga ketdim. O, sanga ishga ketdim deyapman. Erni bundoq erkalab, silab, siypalab ishga kuzatish ham bilmaysan. Taxta. Voy, yo'q, man Uy, sifon yoqishingni qara. Ha, men seni bilmasam ekan, Foti. Fotini hozir chaqirib yuboraman. Uy, yana ovqat patma pes qildimi? Nimaga, oyijon? Qo'li shunaqa ham bemaza bo'ladimi? Aytib qo'ying, oshxonaga vafsha yaqinlashmasin. Dovdir. Xo'p, oyijon, boshqa ovqat qilmayman. Voy, oshxonaga yaqinlashmasin, damini olsin demoqchi edim-da qizim. Shuncha o'lib supurgan joyimga yana musor qo'ysanmi? Bor tur yo'qolgin, jipiriq, o'zingni eshiging tagida o'yna. Ol koptogingni ham. Aka, kim urdi? Mashimi? A? Tinchlikmi? I Qaysi biri? Hozir hozir. E, mol oldimga tush, sharmanda qilding. Ergash aka, Ha. salonga borib keling. Yomon charchaganman, akam mashinasiga chiqib olgin, tashlab qo'yadi. E, pishirib qo'yibdim. Men senga bekorchimanmi? Ey, bundoq qilib o'tir. Sen nima jipillab chiqib olding? Qanaqa gapni tushunmaydigan besan, tush bu yoqqa, tush. Bor yo'qol. Namuncha qo'polsiz, pochcha? Blin, yana yeb qo'ydim.